Tanishing, bu Sardor. U abituriyent. Uning orzusi xalqaro oliy ta'lim yurtida o'qish, lekin universitet tanlash ustida bosh qotirmoqda. Yochu instituti sizga zo'r imkoniyatni taqdim etadi. Sizni 3 yillik ingliz tilidagi ACCA xalqaro professional dasturiga taklif etamiz. Ta'lim olish jarayonida siz nafaqat biznes, balki audit, xalqaro hisobot standartlari va moliya sohasida mutaxassis bo'lib yetishasiz. Eng muhimi, ta'lim olish yakunida siz Yochu texnika instituti va Britaniya Oxford Brookes universitetlarining 2 bakalavr diplomiga ega bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Bu sizga dunyoning istalgan nuqtasida yaxshi yashash va ishlash imkonini beradi. O'z imkoniyatingizni qo'ldan boy bermang. Buning uchun faqatgina ingliz tilini bilsangiz yetarli. Kirish imtihonlari mutlaqo bepul. Batafsil ma'lumot uchun 95 341 40 40